Так, bitta Raffaello, bitta plitka, keyin bitta Naptika ham qo'shib yuboring. Uylangan bola haqida gaplashamiz. Bor me. Oy. Oyi, uxlamaganmidingiz? Sani kutib o'tiruvdik. Anaqa, ana, oyi, yomon charchabsizlar. Uyqunglar kelmayaptimi? Oying bilan maza qilib o'tiribmiz, bolam. Shokoladlar olib keladigan bo'lib qolibsan. Yo'q, kecha doktorga borsam, qoning kamayib ketibdi. O'shanga shokolad ko'proq yegin degan edi oyi. Напитка ichmaysizmi? Ayo, biz krandagi suvdan ham ichaveramiz. Xo'p. Bo'ldi, onasi siydigilar uxladi. Bolamiz katta bo'lgunicha cho'milib chiqarkanman-da. Har paket qani? Ichida sovun ham bor edi.